Siz oilavi yashash uchun uy izlayapsizmi? Uyingizni sota olmay qiynalyapsizmi? Ishonishga ikkilanyapsizmi? Ko'chada e'lon yopishtirib zerikdingizmi? Kimga murojaat qilishni bilmayapsizmi? Buning uchun Telegram ijtimoiy tarmog'idagi Vodiy uy market kanaliga a'zo bo'ling va uyingizdan chiqmasdan muammolaringizni hal qiling. Bundan tashqari ofisimizga tashrif buyurgan mijozlarga uy-joy bo'yicha bepul konsalting xizmatlari mavjud. Manzilimiz Andijon shahri 1-Kichikdaha, 26-uy, 2-xonadon. Mo'ljal Oqlaylik to'yxonasi ro'parasi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 415 55 56 hamda 93 kodi bilan 692 77 70. Vodiy uy market Telegram kanali. Biz bilan tez soting va tanlab sotib oling. Vaqt berib, bitta topamiz. Salomlashib turib. Og'ini yopib olaman. Variantlarni aytaman. Men boshlayman? Hozir so'rashib boshlayman bitta-bitta. Ketdi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, bizni YouTube'da oshnalar jamoasi kanalda kuzatayotgan muxlislarga salomlar. Assalomu alaykum, yuqorida aytib o'tdingiz, mana Oshnalar jamoasi YouTube kanali hurmatli obunachilari. Assalomu alaykum barcha-barchaga bizni kuzatayotgan aziz muxlislar. Iltimos qilaman, podlista qil, odamlar tarqatib qo'shilib ham turinglar. Iltimos, kommentariyalar faqat so'kyapsiz abu deb. Abu chiqmasa, men kelamiz sizga, ha? Podlitsa bas. Podlitsa. Podpiska. Yo'q, podpiska tashlanglar, podlitsa qilinglar. Podlivar bas. Va xullas kalom do'stlar, akalar bitta sirni ochamiz hozir. Kalbasaning orqasidan yeymiz, bo'ladi. Qaranglar do'stlar, ko'pchilik oshnalar jamoasini Alisher hamda Doniyor deb o'ylaydi. Lekin kam kelib turadigan, kamki onda-sonda kelib turadigan monobola ham bor. To'g'ri, vaqt yo'q. Abdulaziz. Abu deyishadi. Yaqin rasmi. Bitta loyiha olib ketdi. Ovoz tanib nima edi? Nima deyapsiz? Qo'shatdim. Xo'p, do'stlar, o'zim e'lon qilaman. Bizda ajoyib yangicha loyiha, yumoristik loyiha, musiqani top degan, ya'ni qanaqa oddiy qo'shib qo'yib bermaymiz. Men og'zimda musiqalarni aytaman. Qo'shib qo'ya olmaymiz ham. Qo'ya olmaymiz ham da. Agar musiqani atkazam men. Xullas kalom, qo'ya olmaganimiz sababli men og'zimda musiqalarni aytib beraman. Shu Alisher akam bilan Doniyor akam shu musiqalarni topish kerak. Hozir gapni o'tirdi, unaylar bo'lgan. Yo'q, gapni aytib beraman, ko'ringlar. Demak, qo'shib tayyorlagansan? 10 ta qo'shib tayyorlab. 10 ta. Biz ko'rmaylik. Qaysiligini ko'rsalar. Tili bo'lsa hozir. O'zing tilingda yozgansan. Demak, musiqasini og'izda chop beradi. Og'izda chop turadi. Biz shu musiqa qaysi qo'shig'ligini aytib beramiz. Shunaqa. Demak, tayyor bo'lsangiz, like, kommentariya, podpiska tashlashni qoldirmanglar. Bizni kuzatayotganlar ko'pchiligi bespodpiska. Bespodpiska. Padlisa. Padli va quyib ichinglar. Qo'llaringizni bering. Xo'p, do'stlar. Demak, boshlaylik. Birinchi qo'shig'imiz mana. Rantadan tan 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 rantadan tan tan. Men topdim. Qo'lga chang. Bola, men shunaqa tushunmayman. Ko'laging kam. Qo'lda halda biz. Chaqirsan, eshitmading. Qulog'ingda paxta bidi. Alisher akamga bir band, mana ekranda chiqib turibdi, bir Doniyor akam 0 band. Ikkinchi qo'shig'imiz. Yo, hoz do'st, mana qilgan uchun bilib qoldim. Xo'p, demak, 1-1, ya'ni Alisher akam bilan Doniyor akam 1-1. Xo'p, endi chet el estradasida. Endi yaxshiroq, ko'proq eshitiladi Alisher qo'shig'i. Ko'proq. Randa tan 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 randa tan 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 randa tan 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 tan. Nima deyapsiz? Bu aroqni jumon ikkinchi sonida qo'sha. Yo'q, yo'q, yo'q. Dengiz hukmdori ham aralashtiryapsiz. Qani, qani. Randa tan tan tan. Kommentariyada yozib qo'yinglar agar sizlar ham shu topsanglar, topsanglar kommentariyada yozib qo'yinglar. O'qib javob qaytaramiz. Qani, ketdi. Randa tan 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 tan. Tan tan. Aytdim sizlarga, yordam berdim. Ya'ni chet el estradasi. Chet el, ha? Randa tan. So'rab olayman, so'rab sizlarga. So'rab olay. Qani, bu qani, yana yordamda gitarada cho'lingan. Hali. Randa tan. Yo, ayas chiqib ketib tura olasizlarmi sizlar? Tan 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 tan. Ha, chiqib. Randa tan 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 tan. Ha,
Like bosinglar, undan tashqari
loyiha haqida qo'shimcha mulohazalar bo'ladimi, gaplar bo'ladimi? Kim haqida? Alisher haqida, Abu haqida, men haqimda qanaqa fikrlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozishinglar mumkin. Oshnalar jamoasi yangi ofisda, yangi muhitda sizlar uchun ijod qilishni boshlaganmiz. Birinchi yangi loyihalarni ko'rishda davom etasizlar. Asosiysi bizning kanalimizga obuna bo'lsanglar bo'ldi. Obuna bo'lish, like bosish, kommentariy qoldirish bepul. Bepul. I do'stlaringizga, yangi yaqin do'stlaringizga ham yuborish esdan chiqmasin. Albatta bu ko'rsatuv endi kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas, odam har xil. Endi qo'ldan kelgancha asosiysi kayfiyatni ko'tardik. Ko'tardik. Endi to'g'ri, musiqalarga zo'r cho'madi. Men endi bilaman zo'r cho'madi. Qani bergansiz musiqalar. Oxirgi aslida aytgan musiqa. Endi unaqada 4 soat bo'lsa top olasizlar-da. Endi qiziqarli bo'lish kerak, shuning uchun hamma yo'q raqataqataqam bo'lib ketgan. Raqataqataqam. Xullas kalom do'stlar, like batmisga yuqorida aytib o'tdim, o'zingizga davom ehtiyot qilinglar. Keyingi loyihalarda ko'rishguncha, obezatelni keyingi loyihada Alisherni boshlovchi qilib, musiqa uchun Alisherni ko'ramiz. Qarab. Xalaga rahmat, sog' bo'linglar, asosiysi o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, oshnalar jamoasi kulgu kayfiyat ulashdan to'xtamaydi. Ko'rishguncha. U